sakkizinchi dekabr asosiy qonunsimiz konstitutsiya qabul qilingan kun munosabati bilan yashnobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi xodimlari tumanda joylashgan o'ttizinchi sonli mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilariga fuqarolik id kartalarini topshirishdi tadbirda shahar prokurori tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i hokimi ishtirok etib yoshlarga kelgusida o'qish va ishlarida omad tilashdi ilk bor qo'liga id karta tutgan yoshlar katta hayajonda tadbir davomida o'ttizinchi sonli mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari o'zlari tayyorlagan vatanni yurtni matq etuvchi kuy qo'shiqlarni ijro etishdi yashnobod tumani migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi xodimlari tumandagi yoshi ulug'lar holidan xabar olishdi ularga o'z uylarida fuqarolik id kartalari topshirildi toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan bayram arafasida bu kabi ezgu ishlar davom ettirilmoqda